Assalomu alaykum. Ahli YouTube tuzumisizlar, sonlar yaxshimisizlar bilan men Oybek Qosimov bugun sizlarga Farg'onaning Qoq sentrini, mana bu yerda Beeline bor, Beeline ofisining yonidagi Huawei deb yozib berishgan, bitta ko'rsatib beraymi? Bitta bu texnika magazinni olib boryapman. Ana ko'rlayim. Ona yerda Beeline. Voy, tashqarida ichkarida konditsioner bor-da, bari yaxshi. Ya'ni bitta bu texnika magazinda reportajni olib boryapman, bu yerda magazinda o'rtog'im ishlaydi, Abduvaffor. Salom. Ali, sizlarga 60-70 dan javob berayotgan bola, mana shu bola bo'ladi. Xo'p, sizlarga bugun bitovoy texnika emas, bitovoy texnika ham zo'r biznesu, buni alohida keyin bitta biznes qilaman, agar biznes qil, tushuntirib bersangiz, qilib beraman. Katta mablag'ni sarf qiladi. Sizlarga menga kelgan bitta zo'r narsani sotib oldim, addushi narsani sotib oldim. Shu narsani bir bo'lishi dedim, bu o'zim obunachilarim bilan. Sizlar как бы mana do'stlarim sizlar, faqat obunachi emas, do'stlarim sizlarda, to'g'risi. Shu do'stlarim bilan bo'lishgim keldi. Shu bo'shlim bu narsa menga foydali bo'lgani uchun va buni sizlarga ham bo'lish ko'rsatmoqchiman. Ko'ringlar, zo'r narsa. Ketdim. Toshkentdan yetib keldi bu narsa. Bilasizlar, juda ko'pchilik mana ishga qo'yib masalan ham. Juda ko'pchilik biladi, men Oybek Qosimov blog kanalimdan kitob o'qiyman. Shu kitob orqali Saymurod davlat kitoblarini orqali to'g'risini aytsam, 2 oyda вообще daromad ham oshdi. Hamma narsa o'zgardi, juda ko'p narsa o'zgardi. Kimdir meni bilayotgandir, men o'ziga gapirishim o'zgarmagandir, ya'ni o'zim ikkita kitobini olib o'qiganman. Keyin qarasam, boshim orqaga o'tiraman dedim. Keysi sırada 10 kitabını satıp aldım. Bunun için de mahsus keys kitaplar. Burada ki o kadar sonra geldi. Kitaplar, kaptanlar, şunlar kadar sonra gibi düşünce veremez. Hazır ben adı bu Sayın Murat Devlet reklamı sokuyor dedi. Yani ben gel reklamı basıyor. Ben gel bu narsa faydalı. Bu niyancı sınav kursu mu açıyor? Aleyler. Mil Apul kitabı. Telegram'dagi blogimda ham, mana shu kanal blog kanalimdagida ham, mana shu kitobda juda ko'p narsani ma'lumot sizlarga yetkazganman. Ko'rgansizlar, eshitgansizlar, to'g'rimi? Bu narsa meni qanday qilib pul to'plashni, birinchi bo'lib biznes qilishni oldin pul to'plashni o'rgatdi. Pul to'plab turib, anglamni keyin biznes qilish. Ko'pchilik aytadi, biznes qilish pul bo'lmaydi. Mana bu kitobdagi mana pul bo'lish. Menga bu kitobni yoqqan tomoni, bu kitobni bergan odamim o'zgarishni boshladi. Mana kichkina ukam bor, eng kichkina ukam. Yosh, endi 20 ga kirdi, anaqaroqda endi sevgi muhabbat lafzori yuradi, biznesdan biznes qilsam tushunmaydi. Mana bu kitobni o'qigandan keyin mana bitta o'zgardi. Endi kitob o'qishni boshladi ana shu ukam, hattoki daromadi ham oshdi, 20% 30% qolgan. Mana bu kitobdagi 40% daromad oshdi. Daromadi 40%ga oshdi, ya'ni foyda keldi. Bu narsani hozir kitobni ishonsalaring, bu kitob menda bor. Bu kesni ichida endi o'pti bitta kes olib qo'yordim, to'g'risi. Chunki hammasi foydali. Olib qo'yordim, buni men ammamga bera olaman. Chunki bitta ammam buni kitob o'qiyapti, ikkinchi ammam menga ham kitob olib kelib berdi. Kitob bitta kitob sotib olgandan ko'ra undan ko'ra kes sotib olar edi. Chunki bu narsa bu ko'p odamni hayotini o'zgartirgan kitob bo'ldi. Bu men va pul o'zbek tilida juda ko'p odam so'ragandi. Kitobi bor. Hozir tushuntirib beraman, olaman sizlarga qattiq. Undan keyin уже biznes qilishdi, daromad qilishni boshlagandan keyin mana bu kitobni o'qishdim. Hozir mana shu kitobni o'qiyapman. Danni moment kechayinda trening o'tkazdim, finansiy nezavislik, ya'ni moliyaviy erkinlik 18 oy ichida pul yig'ib, pul topib yig'ilayotgan odamlar uchun, ya'ni biznes qilmoqchi bo'lganlar uchun. Mana shu kitobni narsani hozir ma'lumotni o'sha berganman, trening qildim yaqinda. Trening ko'rmoqchi bo'lsangiz, hozir Abduvaffarga uchrayli aloqaga. Xo'p, nima bor bu keysni ichida? Bu keysni ichida 10 ta kitob bor. 10 ta shaxsiy hayotni o'zgartiradigan kitob. Shuning uchun men keysni sotib oldim, boshim og'ritmasdan. Shu keysdagi narsalarni men sizlar bilan bo'lishgim keldi, mana shu narsani. Bilmayman nimaga bo'lishgim keldi, chunki foydasi bor, to'g'risi, real foydasi bor. Xo'p, endi chicha-chicha kitoblar haqida shu shuncha boshladim, kitoblar haqida chicha tushuncha berib yuboray, chunki kimgadir foydali bo'ladi. Undan avvalo sizlarga aytib beraman. Bu kitobni ichida o'zbekchaga tarjima qilingan kitob mana xolos. Bu yog'ini qolgan kitoblarni o'qimoqchi bo'lsangiz, Paruski panimat qilish kerak. Agar panimat qilmasangiz, qiyin. Lekin agar hayotda o'zgarib, biznes qilib, soqqani ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, конечно, научиться по-русски музыке, ну, тут же дело, короче, все в бабках, знаешь, вот даже самое интересное. Дальше я как бы буду рассказывать узбекский, я, узбекский. Qolgani rus tilidagi kitoblar, hammasi rus tilida.
Endi o'zbekchaga o'girishyapti, aytdim, iltimos, akalarda mana bu 5-6 kitobdan o'zgarilayotsan, harakat qilishyapti. Endi bilasizlar, orzu uchmasak-da, buni o'zgartirish i vaqt ko'proq talab qiladi. O'zgartirish. Xo'p, qolgan hamma rus kitoblar qisqa-qisqa aytib ketaman, foydali bo'lib qoladi. Azamat. Boshladi. Xo'p, qaranglar. Kitob umumiy qisqa-qisqa kitobda aytib berish kerak qilaman. Birinchi kitob женщина мужчина, мужчина женщина. Яни бу китоб оилави тотулик учун китоб экан, яъни аёл кишининг эркак кишининг оиладаги муносабати ҳақида. Агар мана шу китобни ўқиб туриб, мана шу китобни тушунишни бошласангиз, билсиз, оилада тинчлик, тотулик бўлмаса, эркак киши $1,000,000 топса, хотин киши анаконда ўлидиган бўлса, чақ ташлайди ҳамма ёрди. Тўғриси, шу анакондани йўқ қилиш мақсадида, анакондани чиройли қилиб, ҳумо оқуш қилиш мақсадида бу аёл киши билан эркак киши йўқлайдиган китоб экан. Эркак киши ўз анакондасини йўқ қилиб олади. Anakonda öyle erkek kişilerin ilk orası da kazıl diye diyor şey. Kazıl diye yok durup durup çırağıyla ozuna aldı da erkek kişinin görüşü için bu nefse kitabı gibi. Okla gelmiyor mu? Ozuna en üçte kitabını okudum hala olsun. O kitap diyeyim, o kitası. CTO marketing hakkında. Cüde köpçülü böyle soğul verişlerdi. CTO marketing hakkında o belki pul topsu bulardım. Doğrusunu ayıklayayım. Şüphe etkiçi CTO marketingden. Buranda pul topya adamı görmeden. Bani var tıkılıyor diyor. Lekin mene atrofundaylar kanısı topya yok. Uchun juda men bu narsani o'qishga qaror qildim. Chunki buning ichida pul bor. Faqat o'sha to'g'ri yo'nalishga harakat qilish uchun mana bu kitob sotib oldim. Xo'p, endi bu, qarochi, chista ongingizni rivojlantiradigan so'zlar. Talisman pobeditsiyalar deydi, batta 365 kunga sayt Murod davlat aytganda 365 kunga sizga har kunga bitta motivator. Ayol. Ha, 371 kun. 371 kunga oid motivatsiya. Har kuni bilasiz, motivatsiya bo'lmasa hayotda birinchi qilayotgan ishingizni so'rib qolasiz. Men hattoki ertalab yugurayotganda yo'qdim. Nega dangasi tomir tortib qoladi, yugurish kelmay qoladi. Keyin internetdan ana ma'lum bir motivatsiyani olib o'zimni zaryad qilib, keyin yana harakat qilaman. Hayotni nimani kuchaytiradi? Bu tilda, tak. Men o'zim birinchi o'qib chiqqan kitobim mana bu. 32 ta. 32 ta bu boy bilan kambag'alni o'ylash xayoli. O'l, boy qanday o'ylaydi? Kambag'al qanday o'ylaydi? Misol tariqasida sizlarga oddiy qisqa qilib tushuntirib beraman. Bitta eng zo'r menga yoqqan tushuntirib beraman. Bitta odamda 5 ta qizi bor ekan. Unga kelib so'rashdi, sizni 5 ta qizingiz bor ekan. Nimaga siz boy bo'lmagansiz? U odam aytdi, qanday men boy ketaman o'g'lim? 5 ta qiz chiqardim, 5 tasini turmushga chiqardim, mebel qildim, to'y qildim. Oldan 40 ta nima jo'natdim, tovar jo'natdim, mebellarni olib berdim, o'g'il to'y, nevara to'y qildim. O'shuncha menga boyib ketgan imkon bo'lmadi. Men qanday boyiman? 5 ta qiz chiqargan bu. Bu birinchisi. Bu kambag'al odamning o'y xayoli. Ikkinchisi ham bitta odamning 5 ta qizi bor ekan, uni oldiga borib turib. Sizning 5 ta qizingiz bor ekan. Siz nimaga boyib ketdingiz? Ya'ni 5 ta qizim borligi uchun boyib ketdim, deyapti. Mana 5 ta qizim tinch sotuv yashash uchun, oilada baxt bo'lish uchun, baxtli yashash uchun ham men ko'proq harakat qildim, ko'proq bilim oldim, ko'proq biznes qilishga undadim, harakat qildim va uni shuning uchun ham men boyib ketdim deb. Ko'ryapsizmi? Ikkita odam bir xil sharoitda, ikkovining 5 ta qizi bor, lekin bunisini xayoli qaysi tomondan ketgan? Boy odamning xayoli qaysi tomondan ketgan? Mana shu narsalar haqida men bu kitobda yozdim. Omali Telegramga ham ashi blogimni ham yangi kirganlar bitta ish chiqilardi ovozli xabar juda ko'p narsa haqida gapirganman. Bu kitobdan keyin real ongingiz oshadi. Mana bu yomon kommentariy yozilgan bo'lsa, yomon kommentariy yozsangiz kelmaydi. Vaqtni bunaqaga narsa sarf qilish kerak. Vaqtni faqat kerakli, foydali narsaga sarf qilish kerak. Xo'p. Ishda reklama ketib qoldi. Stat bogatim может каждый. Har bitta odam boy bo'lar. Bu real narsa bu. Buni o'qimaganman, endi o'qiyman, xudo xolasa. Undan keyin yana uchta kitob qolyapti. Мой гениальный ребенок. Ya'ni farzandni qanday qilib ongli ravishda boy bilasizmi? Boy odamni farzandi nimaga ko'ra har doim boy bo'lib ketadi. Ongli ham boy bo'ladi. Kambag'alni doim farzandi yana xuddi o'shanday kambag'al yo'nalishda ketadi, misol uchun. Nimaga? Chunki boy odam o'zini farzandini ongini boy qilib tarbiyalaydi. U boy odamni bolasiga misol uchun ma'lum miqdorda aytgandan keyin hamma narsasini olib qo'yindi. U bir oy, uch oy to'y o'tgandan keyin mana yana bilan boy bo'lib ketadi. Nimaga? Chunki u boy bo'lish sistemasini biladi, uni ongi boylangan. U qatdan pulni olib turib, qatga urushtirib turib, qanday qilib undan daromad qilib, u narsani biladi. U mana uni farzandi
من 32 تا نرسنده بلند درست حاضر بودن 52 تا قلی بازگیم سر مرد دارد توی بازگیم حاضر بودن کتاب قلی چکم اپده این اون هم فده حالیسی یعنی فرزنده من ده اینده قزم 8 آیلی بولده کم در ولوگونی کاری یکی هم بازده شهده دهان ولوگ ده بیوتوب ده جیاسته من چکرده 8 آیلی بولده لیکن حاضر یک گمدن بر پایتر اشتی که من بره ابن سینا ده آلده که 6 آیلی برنه آب کلیب من فرزنده مشون تربیلشمه تربیلی بیرسی شونه خنده قلب دیشکنده ابن سینا کنکن که سیز 6 آی کش خوابسیز یعنی من فرزندم بولگندن بیره تربیلش ترگت کلیب من بله من آشرش کلیب من Bu, Dogit Tait Magazan, bu qarzi borlarga foyda beradigan kitob. Men biznesni boshlaganda 3 million so'm qarzim bordi xolos. Ya'ni 3 million katta summa bo'ldi, lekin qarzim bor edi, o'sha qarzni uzib turib men harakat qilishni boshlaganman. Bunda men bu kitob kitoblar bilmasdim, prosta o'zimni harakatim bilan boshlaganman. Lekin qarzimdan qutulganman. Bu kitobni men hech o'qitirib hech qachon Xudoga shukr iloyi qarz bo'lmaydi. Lekin bu kitobni o'qisam qanday qarz bo'lmasligi haqida narsani bilaman. I balkim Şunu arazi, orada training yapılar mı, video training yapılar mı, sizlerge karz borlarga qanday qilib, qarzdan qutulib, hayotiy biznesga erişir. Yani moliyaviy erkinlikka erişish haqida. Bu endi oxirgi kitob, Duhovniy zakoni bogatstva, yani boyliklarning, bu menimcha bu kitobni eng oxirida o'qish kerak, chunki bu yerda chuqurroq, yo'q odamlarga Moshi narsani mana nimaga mana birinchi ikkinchi kitob deyapti. Shu narsani bildim. Mana men va pulni o'qimay turib turib mana uni o'qigan, mana uni o'qishni boshlasangiz sizni ongingiz boshingiz og'rib qoladi. Ongingizga sig'inmay qoladigan chunki bunda chuqurroq narsalar berilgan, yana ham chuqurroq. Bu narsani oddiy odamga tushuntirsangiz tushunmaydi. Hozir bitta odamga yordam bilasan, 1 million dollar topib bo'ladisiz. Haliga g'alati bo'lib qoladi. Chunki 1 million dollarni hayolga o'ylamayman. 5-10 ming dollar emas, 5-6 ming dollar daromad qilyapti. Shuncha haliga shunaqa narsa bo'ldiki, yoqib videolarimda 10 ming, 20 ming dollar topmoqchimisiz deganimda odamlar noto'g'ri tushunib turib, hali kibr nimani o'ylayotgan, lekin harakat qilsa hamma narsa kelishadi. Voy, chista reklama bo'lsa bo'ldi. Men bu narsani ko'rsatishimdan maqsad buni ham sizlar ham menimcha shu narsani qaysir birlang shu narsani ovozlang. Bitta o'zim o'zgarmaydi deyapman. O'sha 170 mingtami, kelajakda 200 mingta obunachi bo'ladimi? Shular hammasi o'zgarishini xohlayman. Har birlaringni, chunki sizlar menga obuna bo'ldilaringiz, sizlar mening komandamsiz, sizlar men bilan birlasizlar. Sizlar nimaiki bo'lgan taqdirda ham o'ylaringni, xayollaringni yomon narsalarni olib chiqib tashlab, faqat yaxshi daromad qiladigan narsani o'ylashni xohlayman. Har birlaring daromadni 5-10 baravarga oshsa, menimcha men nimadir mana shu videoda bekorga qilmayotgan bo'laman. Xo'p, bu narsani qattiq sotib olsangiz bo'ladi, qattiq narsa sotib olsangiz bo'ladi. Men telefon nomeri bor bularda menda. Telefon nomerimni men yozib qo'yaman. Ha, telefon nomerimni yozib qo'yaman. Telegramda kanallarim ham bor. Shogirdlarimga ham aytganman, kiringlar, Saidmurod Davlat deb yozsangiz, Telegramda chiqadi. Telegram kanaliga kiringlar. O'sha yerdan sotib olsangiz bo'ladi. Buni menga narxini to'g'risini aytsa, narxini ularga shunaqa Pastda yana bir xil sotasizlarmi? O'zimga haqimda obunachilarga video qilib ko'rsatmoqchiman desam, aka narx har xil bo'ladi, yoqida aksiya bo'ladi, yoqida pasayadi, yoqida. Shuning uchun iloji bo'lsa, agar bu narsa ham tipa reklama hisobida ketsa, shuning uchun narxni aytmaganingiz ma'qul bo'ladi, shuning uchun narxini aytamayman. Lekin narxiga arziydigan narsa bu, agar shu 10 ta kitobni siz o'qib chiqadigan bo'lsangiz, do'olasa Maksim Murod Davlat, men ustoz, o'zim ustoz deb ko'rgan odamimni nomidan sizlarga garantiya berishim mumkin. Sizning hayotingiz o'zgaradi, qarzingizdan qutulasiz, daromadingiz oshadi, oilangiz tinchlik, totuvlik paydo bo'ladi. Umuman yaxshi narsalar. Bir kun kelib ko'chada ko'rganingizda oybek qolsangiz, men shu Maksim Murod Davlat deputatga ko'rsatgandingiz, siz orqali shu narsani sotib oldim. Bir ikkita shogirdlarim ham sotib oldi. Murodjon degan shogird sotib oldi, o'sha qilyapti, o'qiyapti. Ashi bolani ham blogini ko'rib olinglar, men mana shu videodagi yozib qo'yman ashi bolani kanalini. Ashi bolani ham ko'rib olinglar. Qanchalik ongga o'zgarayotganini ashi bola orqali ham o'zidan hissini bilasiz. Yo, olasiz mana orqali ham bilasiz, mana shu 1 yildan keyin mana shu kanalda nima bo'lishini o'zingiz ko'rasiz. Telefon nomerini yozib beraman. Qolgani shu, bu sizlarga ko'rsatgan narsa, bu yaxshi narsa bo'lgani uchun narsani sizlarga bo'lish ko'rsatgim keldi, to'g'risi foydasi bor. Sog' bo'linglar. Bilaman, hozir so'rab olayotganlarga telefon nomerini yozib beraman. O'zbekiston bo'yicha dastavkani menga bepul yig'ib berishdi. Lubyanka shahariga qilishyapti, kanallarda yozib berilgan.
Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondan bo'lsa, ularga ham olib ketsa bo'ladi, faqat dastlabki yo'q ekan, aytsa dastlabki yo'q ekan. Lekin hozir chegaralar ochiq. Pasportingizni olib, kelib, Toshkentga borib, bitta gayga bo'lib, dam olib, aylanib, Toshkentni ko'rib, Toshkent ham o'zgarib ketgan. Toshkent City'da urulyapti, o'y, bir yil kelgan yo'lda Toshkent tanlay olasiz. Aynalib kelib mana buni olib ketsangiz, xudo xolasa 1 yillik kelgan keyin mana shu kitoblarni o'qib turib, men bilan ko'rishsiz. Oybek o'zgardingiz, mana shunga boshim osmonga ketadi. Sizlar bilan men Oybek Qosimov edim. Bu qisqagina qilayotgan harakatlarimni blogimdan bir qo'shimcha bo'ldi. Kimgadir shu narsa foyda beradigan umiddaman. Chunki menga foyda beryapti. Men o'qiyapman. Mani oila a'zolarim, aka-ukam, hattoki amallarim ham o'qiyapti. Sog' bo'linglar. Abdulg'ofar, mana disk haqida gapirmayapman. Mana bunaqa disk bor, strategiya mishlenia bednih i bogatih. O'zi birinchi bo'lib mashina ko'rib chiqishingiz kerak. Iloji bo'lsa uni ko'rib chiqishdan oldin mana bu kitobni o'qib chiqish kerak. Eng zo'r kitob mana shu. Strategiya mishlenia tirsiz va bogatih. Вообще обалденная книга, дает очень обалденный позитив. Это диск, потом я советую прочитать книгу, а потом посмотреть диск, скорее всего. А потом уже я и деньги два. Дальше уже потихоньку по схеме. Я беру он канчаки, а потом? Он беру. Ой, сайра вору, панузи. Блярдем, али бубльгюм на арсазе бом, ельджиди? Икебабль. Икебабль, бабль. Молер да ворта? Man, shu meniki meniki sportchikali bo'lmadi siz. La kredit narxi azoqdagi? Ha, kredit. Ja narxlarni ko'rsatib o'rdi shardi. Cho, mash magazinni narxlar ko'rsatib. Televizorlarni ham. Tak, Samsung Smart 47-li, 53-li. Holodennik, holodennik. Telefonlar.